Oyog'ingiz ostida ostona bo'lib, sadarayhonlar hidiga mastona bo'lib, tizzangizga go'dakdek boshimni qo'yib, allangiz tinglasam maylimi ona? Yuragim ketdi bugun bir to'lib, yaxshi so'z topmadim bir shoiri bo'lib. Xayolimda turibsiz ro'molda kulib, farishta yuzligim, jannatim onam. Onalar haqida yozmoqchi bo'ldim, lekin ojiz ekan hali qalamim. Yozdim o'chirdim, yozdim o'chirdim, oq qog'ozdan oldim go'yo alamim. Onajonim, sizni ta'riflash uchun bisotimda kamlik qilar so'zlarim. Shuning uchun sizni ta'riflab emas, o'zimni ayblab yozishni ko'zladim. Esimda egalik qulaman derdingiz, xotiramda qolgan har aytgan so'zingiz, vaqtni aylanib kelishini qarang, egalik qul hozir sizni qizingiz. Ishga deb chopaman, uyga chopaman, uy-ro'zg'or, bolalar, tashvishlar serob. Kunlar o'tishini sezmay qolaman. Qachon sizni ko'rdim, qilaman hisob. Bemehr qizmanmi? Aslo onajon, qalbim mehr bilan to'la olim-molim, ohstingiz bilan bergan mehringiz to'ldirgan yuragim, vujudim, qonim. Ko'p bo'lmadi bir yaqin dugonamning yoshgina onasi to'satdan o'tdi. Onamlab zor qaqshab qolgan dugonam dildagi gaplarim bizlarga to'kdi. Bir hafta o'tirdim ota uyimda, keldi ketdi kutdi uyga ham bormay. Bola chaqa mensiz yashar ekan-ku, kunini ko'rdi bir kun och qolmay. Bemalol kelmasdim onam borida, onam abadiydek ko'nglim to'q edi. Kechgacha o'tirsam bo'lmas edimi? Endi afsuslarda hech bir foyda yo'q. Dugonam so'zlari ochdi ko'zimni, men-chi nima qildim siz uchun ona? Ayblarim yozsam qog'ozim to'ldi. Essiz qancha vaqtni yo'qotib mana. Bir yilda bir marta kafega boshlab, bir sokin go'shada suhbat qurmabman. Tutib qo'lingizga taom nomani, ona tanlang, nima yeysiz demabman.